Hammaga assalomu alaykum. Biz Samarqand shahridagi so'nggi manzillarimizdan biriga keldik. Mehribon kek. Shirinliklar maskani desak ham bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mustafa aka, bu Mehribon kek brendi asosida konditor sohasiga kirib kelganingizga qancha vaqt bo'ldi? Bizlar 2005-yildan beri ayamlar ilk boshlagan Mehribon shirinliklari. Rasmiy nom bilan 2021-yil boshlaganmiz. Bundan keyin bizlar tumanda eng oldi shirinliklar ishlab chiqaruvchi bo'lganimizdan keyin bizlar nomimiz ostida shirinliklar ishlab chiqarish boshladi. O'sha yerda sizlar reklamalarni ko'rdim, birdan sizlar bilan bog'landim. 6 oylarda guvohnomani chiqarib berdilaringiz, patentlar. Mamnunman, katta rahmat sizlarga. Brend patenti bizlarni savdomiz ham, klientlarimiz ham, mijozlarimiz ko'paygan sari manzili noaniq bo'lgan ko'p firmalar bizlar nomimiz ostida bizlar mijozlarga bizlardan arzon tartibda va sifatsiz qilib bizlarda obro'yimiz, brendimizni obro'yiga zarar yetkazadigan mahsulotlar chiqarib zararga olib keladi bu narsa. Shuning uchun birinchi bu boshlagandan keyin hali mashhur bo'lmasi oldin birdaniga brendini patentlab olgan yaxshi deb o'ylayman. Biznesingizga rivoj, Mustafa aka. Tanishganimdan xursandman siz bilan. Sizlar bo'lsa bizlarni kuzatib borishni davom ettiringlar. Balki keyingi uchrashuvdagi mijozlarimizdan biri siz bo'lishingiz mumkin.